nimadan olib turib, mana bunda yorladi. Bunga shaftol unisi ham bo'ladi dedi. Shaftol ulamoqchiman, metdan kesaman. Qirqib turib yeka, shaftolini ina qilib turib, meyga kirgizib turib, buni makkam baylab qo'yaman. Makkam baylab turib, qancha oydan keyin olib tashlayman. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrdon obunachilarim. Mana bugun sizlarni talablaringizga binoan shu payvandchilik bo'yicha mutaxassis akalarimizni oldiga keldim. Bu yerdan sizlarga gul ko'chatmi, mevali ko'chatmi, hamma ko'chatlarni qanday payvandlash, qanaqa paytda shunaqangi sizlarni qiziqtirgan savollarni berib, sizlarga bir xabardor qilamiz. Agar qiziqadigan bo'lsanglar, videoda oxirigacha tomosha qilishingizni so'rab qolardim, chunki aynan siz bilmagan, so'rashni xohlagan savollarni berib, sizlarni bundan xabardor qilamiz. Mana bu yerda hamma ko'chatlardan bor ekan. Gul ko'chatmi, mevali ko'chatmi, qanday ulash, qanaqa paytda ulash, qarangki, hamma savollardan beramiz. Faqat sizlardan bitta klass so'rab qolaman va aytib podelitsiya ulashish tugmasi bor. Shu ulash tugmasi bilan o'rtoqlaringizga, do'stlaringizga ulashib, shu videoni ulasanglar, ular ham xabardor bo'lib, mana erta bahor hammaga kerak bu narsa. Ha, keyin kanalga obuna bo'lishni va klass bosishni unutmanglar. Qani bo'lmasam sizlarga maroqli qordiqlagan holda videomizni boshlaymiz. Keyin bu javob beriladi deyapti. Mana nahulga, plastikka, hamma yoqqa savdo. Sleniyaga savdo bor bizda. Mana yoqqa savdo bor. Savdoni qilaveramiz ashnaqa. Ko'chatlarga 100% javob beriladi. Javob beramiz, nav guvohnoma beramiz, dokument qilib beramiz, shartnomalar asosida oldi sotdi bo'ladi. Hamma shartnoma, hamma konkretni katta korxonalik uchun ham yo'q qilinadi. Bu hamma yo'g'imiz bo'ladi. Chasni emas, o'zingizlar emas. O'zingizlarni tashkilot ilmiy tajriba stansiyasi. Ilmiy tajriba stansiyasi mana ham yo'q javob berilar ekan. Faqat tezroq zakaz berilsin, hozir bo'lmasa vaqt o'tib ketib qoladi. Ya'ni bir oy uzog'i bilan vaqt. Uzog'i bilan bir oy. Shu bir oy ichida sizlar mana o'zingizlarga kerak bo'lgan ko'chatlarni, absolyutni hamma ko'chat bor. Hamma gul deysanmi, mevali daraxt deysanmi, hamma ko'chatlar bor. Kelib olib ketishingiz mumkin. 1000, 2000, 3000, 4000 tagacha olib ketishingiz mumkin mana. Mana do'stlar, payvandlash bo'yicha mutaxassis akamiz oldida turibmiz. Endi aynan so'ragan, iltimos qilgan savollarni beramiz. Hozir mo holati mana ulangan holat ekan, mana bu yerda mana ulangan ekan. Necha yillik ko'chat u hozir? Bu 2 yillik ko'chat. 2 yillik ko'chat. 2 yil oldin ulangan. 1 yil oldin ulangan. 2 yashar, tepasi 1 yashar. Tagi 2 yashar. Buni qana ekkansizlar uni, qanday qirqansizlar? Buni bizi o'zimizning onali bog'imiz bor. Onali bog'ingizlar bor alohida. Alohida payvandlik uchun. Payvandlik. Tagi yarim pakani. O'stirasizlar shu bog' ona bog'ida o'stirasizlar buni. Bir yil qilib turib qirqasizlar. Qirqib ekamiz. Qirqib buni kirgizasiz. Mana yonboshdan kirgizamizmi yoki tepasidan kirgizib qo'yamizmi? Yo'q. Hozir hammasi yonboshdan ekan buni. Yonboshdan ekilgan bu. Mana kattaroqiga bog'olaymiz-da bu. Mana. Bundan ko'rasan. Mana. Mana. Olma ko'chati. Olma ko'chat. Mana. Tagi payvand do'st, payvand tagi MM106 yarim pakana deyiladi. Yarim pakana. Bu 2 yashar, 2 yashar. Tepasi payvand bo'lgan joyi 1 yashar. 1 yil bo'ldi anaqa. Payvand o'lganiga 1 yil bo'ldi. 1 yilda tayyor qilib sotgani chiqariladi. Sotgani chiqariladi. Bu yarim pakana degani hosilga tez kiruvchan bo'ladi. Bu payvand tagimizni o'zini onali bog'i bor. Shundan olib dalaga ekamiz, keyin bu payvand bo'ladi. Bu kurtak payvand bo'ladi, avgust oyida payvandlanadi. Har doim avgust oyida bo'ladi payvandlash. Ha, har doim avgust oyida bo'ladi. Buni mahalliy aholi o'zi qiladi, iskana payvand deydi, uni uy sharoitida 5 ta 10 ta qilsa bo'ladi. Bunda ko'p narsani qilib bo'lmaydi. Iskana qilib, yorma qilib. Nega daraxt o'sakan daraxtni yonmasiga ham iskana qilib qo'yish ashnasi aytasizmi? Ha. Ashnasida qaysi ko'chatlarni, qaysi ko'chatlarga ulasa yaxshi kirishib ketar reaksiyaga? Reaksiyaga kirishadigani bodomga shaftoli bir-biriga kiradi. Bodomga shaftoli kirishaveradi. Misol, bodom ekib qo'yganmisiz, yonboshiga shaftoli. Shaftoli ulasa bo'ladi. Shaftoli ekib qo'yganmisiz, bodom ulab qo'ysangiz. Ulab qo'ysa bo'ladi. Bu hozir olmalarni qanaqa olma bo'lib chiqadi hozir bu? Qizil olmami? Qizil olma, 5 yulduz. Mahalliy aholining aytishi bo'yicha jannatan deyiladi. Bizda kitobiy tilda Star Crimson deyiladi. Star Crimson. Bu
Hozir bo'lsa 1 yillik bo'ladigan bo'lsa, har doim 1 yil bo'lganda sotuvga olib chiqarasizlar ekanda. Sotuvga chiqadi. Sotuvga chiqariladi mana. Bu olmami? 4,5 ming so'm. Klient bo'lsa sotamiz. Bundan ko'p. Donasi 4,5 so'mdanmi? Donasi 4,5 ming so'mdan ekan. Bo'ldi. Bu sovg'urib ketishi qanaqa bo'ladi u? Mahalla aholimiz qilsa ham bo'ladimi o'zimizni? Misol hozir mana shu videodan ko'rib turib, qiziqqanlar bir ikkita o'zining ko'chatini qilsa bo'ladi. Chiqib qolgan bo'lsa, misol gilos ko'chatlar mana uyda, taylarda yerdan chiqib qolgan. Ashani payvand qilsa bo'ladi. Qirqib qo'yib turib, qanaqasiga kesiladi bu? Bu hozir bu kesilgani oldin o'skin bo'lgan, mana yon boshiga payvand bo'lgan. Qanday payvand qilingan bu? Bu kurtak payvand deyiladi. Kurtak payvandda? Pichoqda mana u kurtaklar olinadi-da. Shundan mayda T obrazni qilib turib kesiladi bitta mayda. T obrazni. Ketimda kesiladi. Shuni qovug'ini yorib turib, boshqa qaysi kerakli mevani kurtagini olib, shunga tiqib qo'yiladi. Shunga tiqib qo'yiladi. Keyin salafan bilan baylab qo'yadi. Avgust oyida bahor oyiga kelganda shunday holatda bo'ladi. Mana kurtakni tepasidan mana yovvoyini kesib yuboradi. Keyin maydan kurtagimiz madaniy bo'lib chiqib keladi. Nimaga endi bu yovvoyi bo'ladi? Buni o'zini ekib, o'zini ko'tarib qo'ysa bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Bu madaniy narsa ko'plamaydi. Ikkisi tomir chiqarmaydi. Tomirsa faqat ulama orqali, hayvonot shoxlari ko'paytiriladi. Mana bu olmani 1 yilda tagi onasi 1 yilda tayyor bo'ladi dedingiz. Qaysi ko'chatlar qancha tayyor bo'ladi? Bu farqi bormi ko'chatlarda? Yo'q, farqi yo'q. Hammasi tagi 2 yashar, tepasi 1 yashar bo'ladi. Agar 1 yil kavlamay qolib ketsa, yoshi tepasi 3 yashar, tepasi tagi 3 yashar, tepasi 2 yashar bo'lib, 3 yillik bo'lib hisoblanib katta bo'laveradi. Sotilmay qolsa bizda. Ha. O'zilarda qolib ketaveradi. Yerda turaveradi. Mashinada turaveradi hozir. Yo'q, bu yerda emas, dalada. Biz kerakini kavlab kelganmiz. Bular ham birov olib ketadigan narsalar. Ha, sizlar anaqaga qarab, miqdorga qarab, zakazga qarab kavlab chiqaraveramiz yerni. Hozir bu bog'ilarda mutta shu holatda turibdi. Sizlar kavlab kelgansizlar buni. Kavlab kelingan. Hozir endi boshqa bir ko'chatlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Qayerda ulanishi, shularda ham farqlarini aytib o'taman. Mana bu gullari, mana ular atirgula. Bular u chiqqan joy bor ekan, shuni ko'rsatib o'tamiz. Mana. Bu atirgula qanaqa atirgul ekan bu? Buni nomi nevesta. Nevesta? Pushti bo'lib ochiladi. Bu kelin deganim endi bu? Ha. Nevesta pushti bo'lib ochiladi. Buni ham xuddi shunaqa tagi 2 yashar, hozir tepasi 1. Tepasi 1 yashar. Uni ham xuddi shunaqa chiqadi. Urug'ni ekatlar, sizlar katta qilasizlar, keyin buni ulab qo'yasizlar. Mana shunaqa ekan mana. Hozir buni olib borib eksa, shu yili 2 oyda ochiladi. Bu olmamiz qanchada mevaga kiradi? 1 yildan keyin hosilga kiradi. 1 yil turib turadi, 2-chi yilda uyga borib 5-4% hosilga kiradi. 5-4% hosilga kiraveradi. Hozir bu atirgul ekan. Mana sizlarga shokoladini ko'rsataman. Bu ham mana shuna qilib ulangan ekan. Uy sharoitida qaysi turgullar bilan qaysi turgullar reaksiyaga kirishmaydi. Ular bo'lmaydi umuman. Farqi yo'q, bo'laveradi. Hammasi atirgulki, hammasi reaksiyaga kirishaveradi. Mana ko'rib turganlar, o'tta qana ulansa kesib turib, T misoli turib, shuni kirgizib turib, skochlab qo'yiladi. Qanchadan keyin olib tashlanadi bu skochlab, salafanda o'rab qo'ysa? Atirgulni may oyida payvand qilsa ham bo'ladi. Hozir may oyida qilsa bo'ladi, yaqin orada. 25 kundan keyin skochini olib tashlaydi. Agar avgust oyida qilsa bahorda olib tashlanadi, kesilib. Erta bahor, mart oyida olib tashlanadi, keyin uni chiqarib turib, xolasa sotadi, xolasa boshqa joyga ko'chiradi, xolasa bog'dan olib kelib uyga keladi. Shunaqa bo'la oladi. Mana bu atirgullarimiz ekan endi, yana boshqa ko'chatlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu qanaqa ko'chat ekan? Nok ko'chati. Bu yerda hozir hamma ko'chat bormi sizlar? Absolyutni hamma ko'chat chiqarasizlar? Hamma ko'chatlardan bor mana. Katta on bor ekan bu yerda mana. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu qanaqa ekan? Bular ham atirgul. Mana uzum ko'chatlarda ham qiziqqanlar bo'lsa, sizlarga ham bir aytib o'tib ketamiz. Mana. Ana tomirlari shuna qilib, tomirlari o'zi rosa ser tomir bo'lar ekan bu. M106 yarim pakana bo'lgani uchun ko'chatni bo'yi pastroq, lekin tomiri suvsizlik joylarda kam suv bilan tez suv ichadigan holatda bo'ladi. Hozir bu sizlar toshliroq joyda atay toshliroq qilganmisizlar bu yerda? Ha. Atay toshliroq. Yana qo'yib ketmasin. Tezroq nami qochib, mana ko'mish sharoit bo'lishi uchun. Ha.
Endi uzumlarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Uzumga ham qiziqadiganlar ko'p. Uzumni qanaqa paytda payvand qilinadi? Uzum payvand bo'lmaydi. Bu kaltagidan ko'payadi. Kaltagini qalamcha qilasizlar. Qalamcha qilib suquladi, shundan ko'payadi. Qalamchadan ko'payadi bu. Qaysi uzumni suqsa, shu holatda uzum bo'ladi. Uzum bo'laveradi. Bu uzumni ham payvand qilsa bo'ladi. Qachonki qay uyda, uy sharoitida bir tup, ikki tup kerak bo'lsa, boshqa uzumdan olib buni ham kesib turib, bu tashqariga kesib turib, kirgizib qo'yilami? Qovunni archib turib, qovunni archib kirgizib qo'yiladi. Aylanadi shu. Aylanadi. Hozir qanaqa paytda suqib qo'yish kerak buni? Buni hozir kaltani tomirini tepaga qilib ko'miladi yerga. Kaltani tomirini tepaga qilib, o'roq turib, chuqurligini ustiga 5 sm turpoq ko'milib, ko'mib qo'yildi. Hozirgi mana shu 10 kun ichida qilindi bu. Aprel oyida tomir ot bo'ladi rostmana. Aprel oyida keyin dalaga olib chiqib ekiladi. Ekila oladi. Qalamchalarimiz. Kuzda borib holati shu holatga keladi. Bu hamma uzumda bunday aytib o'tganda quruqlikda yaxshi bo'ladimi yo namlikda yaxshi bo'ladimi? Quruqlikda yaxshi bo'ladi. Uzum quruqlikda. Men uyga borib ekibman, shu arg'imiz bo'yiga ekib qo'yibman-da. Buni endi ko'chirishim kerakmi yo yotkizib turib quruqlik tomonidan ko'chirib olib ketsa ham bo'ladi. Ko'chirib olib ketsa ham, hozir ko'chirib qo'ysam hech narsa bo'lmaydimi? Yo'q, hozir ko'chirib etsa bo'ladi. Hozir ko'chirib etsa bo'laradi bu. Bu qanaqa sort ekan bu uzumlarimiz? Bu Toyfi Rozovi degan sortdi. Haligi Rizmat ota qora uzum, ulardan ham bor, faqat dalada hozir. Hozir dalada zakazga qarab olib kela olasizlar. Ular ham shunaqa qalamcha qilinganmi? Ular ham qalamcha. Qanchada meva kiradi bular? Bular meva qilgan bu yil. Meva qilganmi hozir? Kichkina bo'lib turib. Kichkina bo'lib turib mevaga kirgan. Hozir bo'y qancha bo'ladi? Kichkina chiqarib qo'yilibdi bu yerdan. Shu holatda hozir meva qilganmi? Voy mana. Qilgan mashinada. Yil yozda mevasi ko'rilib yilganda. Hozir bular meva hozir olib borsa bo'lmasa meva qila olar ekan. Yildan keyin yana hosilga kiraveradi. Yildan keyin to'xtaydi. Bel bir so'z chunki bu qaytadan olib qaytadan kelyapti. Shu bir yilda meva kiradi. Endi motamanda bular ham olmami? Bular sliva. Sliva. Bularda ham ulangan-a? Bular ham payvand bo'lgan. Bu danaylik hisoblanadi. Danaylik danaga ekiladi, tepasiga payvand bo'ladi chiqqandan keyin. Chiqadi, ekiladi. Bu sliva bilan boshqa gilozlarni payvandsiz aniqsa bilan payvandsiz ulasa, slivaga gilozni ulasa bo'ladi. Slivaga giloz. Hozir sizlar faqat o'zidan slivaga slivani ulagan misolasiz. O'zidan o'zi chiqargansizlar-a? Sizlar boshqa ko'chat ekib turib, boshqa ko'chat ulamaysizlarmi? U qanaqa payvandlash bo'ladi? U uy sharoitidagimi endi? Yo'q, uni qiziqqanlar o'zi bitta ikkita probaga qilib ko'rish mumkin xolos, lekin uni ko'pgina miqdorda qilib tarqatish mumkin emasda. Ko'lamay qolishi mumkin. Ko'lamay qolishi mumkin, hosil bermay qo'yishi mumkin, har xil sharoit bo'ladi-da. Misol hozir uyda bodomi bor odam shunday shaftolini ulab qo'ysa, u bo'lmay hosil beradi. Bir tomonda shaftol, bir tomonda bodom bo'laradi. Daksiyaga kirishib ketaveradi. Endi bu yerda bu sliva bo'lsa o'rik ko'chatlarimizni ham bir qator ko'rsatsam. Mana o'rik ko'chatlarmi? Qanaqa o'rik bular? Bu subxona o'rik. Subxona o'rik. Bular ham o'rikka ulangan. O'rikka ulangan. Tagi 2 yashar, tepasi 1 yashar ekan mana. U tomirlari mana agar kimgadir kerak bo'ladigan bo'lsa, kelib shu yerdan olib ketishi mumkin. Cheklanmagan miqdorda. Cheklanmagan miqdorda. Katta bog'larga ham 1000 ta, 1.5 ta kelsa, undan avval ko'proq berilar ekan. Manzilimiz Paytiq Michurin mahallasimi? Andijon ilmiy tajriba stansiyasi deb biz tashkilotimiz nomi hozirgi kunda Eski Michurin savxozi. Eski Michurin savxozi shu yerga kelib, agar nomerlar ham ekaningiz qarab qo'yaman, agar qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, shu nomerlarga aloqaga chiqib, sizlar olib ketishingiz mumkin. Bu o'rik ko'chatimiz subxon o'rik dedingiz. Misol oq o'rikni shunday qilib turib, subxon o'rikni ulab qo'ysa ham ketaveradimi? Oq o'rik desa, oq o'rik alohida kavlab beramiz. Alohida, yo'q, misol uyda qilaman degan odam, shu uyda oq o'rik chiqib qolgan bo'lsa, subxon o'rikni ulab qo'ysa bo'ladi. Ko'lab ketaveradi. Mana sizlarga qiziqqan savollarni berdim degan umiddaman. Endi buni avgust oyida shunaqa bir payvandlash vaqtida ham kelaman, xudo xolasa. Sizlarga uni ham ko'rsatib o'taman. Bu safar mana endi sotilayotgan paytiga yetib keldim. Avval bilmagan edim, endi mana sizlarga
va xabar qilaman. Bu qanaqa ko'chat ekan? Shaftoli. Bu shaftoli. Mana shaft. Bodom. Bodom. Behi. Nima bu yana? Keyin bodomni bitta uyda ikkita bodom bo'lish kerak deydi. Shunda bo'lganda yaxshi keladi. Yaxshi, hosilni yaxshi beradi. Ikkita bo'lsa changlashib bir-biridan changlashgani. Changlashgani yaxshi bo'ladi. Misol uyga olma ekmoqchi bo'lgan odam qancha metrga qancha ekish kerak? Polikarlida bo'lsa 3ga 4, 4ga 3, 5ga 4 eksa bo'laveradi. Masalan. Boqilayotgan odam mana shu yerdan ko'chat olib kelib boqilaman desa, shu 4 metrga bittadan 3 metrga bittadan eksa ketaveradi. Keyin hali bog'larda past bo'lib turib, mevalar shunaqa taralib ketgan bo'ladi-yu, shunaqani qanday qilinadi? U polikarli ko'chatda, karlik uy ko'chatda bo'ladi. Polikarli ko'chatlarimiz 4,5 ming. Karlik uy M109 deganimiz bor 12 ming so'mdan. 12 ming. Pakana, yarim pakana, pakana deyiladi. Keyin ko'chatlarimiz bor. Qanaqa paytda kesib turish kerakligi, bo'y o'sib ketmasligi uchun kesib turib, kesishni hozirgi sharoitimiz, hozirgi paytimiz mos. Hozirgi payt bo'la oladi, misol. Chilla chiqqandan keyin kesiladi. Chilla chiqqandan keyin kesilishni boshlanadi. U qaysi joylardan kesib qo'yadi? O'zini didiga qarab kesila oladimi? O'zini masalan, xohlagan tomoniga ko'chatni tarbiyalab, shohlatib olish imkoniyatiga ega har bir bog'bon. Kurtagida oxirgi tepada qolgan kurtagi qaysi tomonga qarasa shu tomonga shohlaydi. Mana. Agar yana qanaqangidir iltimos yoki so'ralmagan savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada so'rab qo'yinglar, men bilib yana sizlarga aytib o'tishga harakat qilaman. Bu qanaqa ko'chatimiz ekan aka? Bu ham shaftoli, chempion degan otyog'i shaftoli mahalliy tilda, biz tilda chempion deyiladi. Chempion shaftoli. Mana bunni omborimizga ko'chatib o'tdim. Endi sizlarga hammalarga xayr deb qolaman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar. Manzilimiz Izboskan tumani. Izboskan tumani. Guliston mahalla fuqarolar yig'ini. Guliston mahalla fuqarolar yig'ini shu yerga kelib olib ketishi mumkin-a? Mumkin. Bo'ldi mana. Nimadan olib turib? Mo'minda yoriladi. Yorib turib, hali misol daraxt deb tasavvur qilsak, yorib turib, iskana qilib turib kirgiziladi. Kirgiziladi. Inoyim, bu atrofi qolatda yerilgan yer. Ha? Tushuntirdimmi? Ha. Unda paxtani tiqib turib, mana plyonka bilan baylab. Keyin paxta tiqish kerakmi? Ha. Hali havo kirmasligi kerak-da, bu qovuq orasiga. Ha. Keyin boshqa ko'chat ulab qo'ysangiz, bunday salafandan bir narsa ulab qo'ysangiz, bu ko'laydi. Ko'laydi. Misol bo'ndis bo'rasizlar. Misol mana ko'chat deb tasavvur qilaylik, mana qarang. Mana mana bu o'rik ko'chat mana bu. Mana o'rik ko'chat. O'rik ko'chatni men bunga shaftol unisa ham bo'ladi dedi. Shaftol ulamoqchiman, men yerdan kesaman. Qirqib turib, meyga shaftolini ini qilib turib, meyga kirgizib turib, buni makkam baylab qo'yaman. Makkam baylab turib, qancha oydan keyin olib tashlayman bu? U 3 oymi dedi. Yo'q, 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 3 oy emas. O'z ko'ylagandan keyin olib tashlasa bo'ladi. Ko'ylagandan keyin olib tashlayman. Tushuntirdim mana. Mana bu tagi o'zak turibdi. Maydan qirqib turib, mana buni qirqib turib, buni yorib turib. Uni ayiq qilib turgan shaqidan olib turib, qo'yib turib, inagini baylab turib, hali paxta tiqib. Xuddi mana singari. Ha, ajin singari. Ne bo'ladi mana? Ha. Hozir men mana uyga borib ekaman. Keyingi yilda buni ulamoqchiman men. Ulamoqchi bo'lsam, shunda metrdan bitta joydan kesaman, kesib turib, bunga shaftol ulab qo'ysam, bu shaftoli ko'lab ketadi. Buni mart oyida ulash kerak dedingiz? Ha, mart oyida ulash kerak. Mart oyida ulayman ekan. Mart oyida 15-20 largacha. Keyin ishchi bo'lib ketadi. Keyin sotib ketadi. Keyin bu ko'lashi ko'proq bo'ladi mart oyida ulasa.